Yoz borcu arzon narxlarda qilib beramiz. Pochta ham ichida xizmati bemalol, bepul xizmat. Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari. Sizlar bugun Shahrixon shahri Makro supermarketning 2-chi qavatida joylashgan 18-chi do'kon Mavasitor do'konimizdan bugungi Infinix barcha telefonlarning narxlari tushgan anchalar arzonlar narxlarda bo'ldi. Shuning evaziga video chiqaryapmiz. Hatto yangiliklar kelgan, shu yangiliklarni ham tanishib olasizlar. Yani, Infinix Note 12 kelgan 2023-yil. Yılda çıkarılan telefonumuz. Bataryası 5000. Zaryadçiliği 33 wattlı. Ancak hatta tezkor. Bu wattlaş. Kürsüyle böyle uğradı. Bu telefonumuz 8128 TL. Narka ekirler yiyemesi narka 167 dolar. Somge ayetler yiyemesi somge. Ömrünü 920 mi son bırakken. Az 3 günde. Bundan tashqari foto 30 kelgan 8256 tali. Buni ham batareykasi 33 wattli. Tezkor quvvatlash. Narxiga kelganimiz uchun buni ham 165 67 dollar qilib beraveramiz. 1920 ming so'm. O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz bor. Telefonning ko'rinish holati. Ancha dizayn tomonlama ham chiroyli chiqarilgan. Igravoy telefon. Bundan tashqari foto display bor. Yani görünüşü 30 seri yani ki bataryası 6000 bu kuvvetlaşı 18 watt zaryadçı 8128 TL narxı anca çüşken böyle hem narxı az körü veremiz 135 dolar olup aldı somge atay yönse 1560 mi son somge şimdi yan play ekan. Foto 30. Ko'pchilik bu telefonni ham ancha byudjetni so'rashyapti deganlar ham. Bu 4 ga 128 TL'dan bor hozir bizda. 8 ga 128 TL tugab qoldi. Narxi kelaganingizda narxi. Bo'la. 125 dollar. So'mga tayyormisiz? 1440 ming so'm. Nimaga bu kompyuterga qarab aytayapman? Narxi bugun ancha bizda arzonlandi. Shuning evaziga kompyuterga qarab aytayapman. Shtobi hali adashmovchilik bo'lib qolmasligi uchun. Boshqa do'konlarga qaraganda ancha bizda narxlar tushdi. Shuning evaziga iloji yo'q. Bugun video tayyorlayapmiz. Ham narxlarni ham o'zimiz yaxshi bilamiz. Shunga telefonimiz Hot 12. Bunimiz 6 ga 128 TL. Narxiga kelganimiz uchun narxi 147 dollarga to'g'ri keladi. So'mga aytayotganimiz 1 million 700 ming so'm. Note 12 4 ga 128 TL 135 dollar so'mga aytayotganimiz 1 million 560 ming so'm. Ko'rinishlar. Bundan tashqari Hot 20i. Buni ham narxi 130 dollardan sotdik, 125 dollarga aksiya qilib sotdik. Hozir yana ham narxi tushdi. O'sha narxini ko'rib beramiz. 120 dollarga tushib qoldi. Hozir so'mga aytayotganimiz 1 million 380 ming so'mga to'g'ri kelyapti. Yetkazib berishlar shuning ichida bo'ladi. Bemalol kartadan tashlab bersa hech qanaqa oshcha foiz olmaymiz. Shuning evaziga boradi. 1 milyon 380 ming so'mga. Mana eng ko'p sotilayap turgan Smart 7 3 ga 64 taligi, 4 ga 64 taligi. Buni 1 milyon 200dan sotdik, buni 1 milyon 100dan sotdik. Hozirgi kunda buni narxi tushdi, yana ham. Bunimizni 1 milyon 120 ming so'm qilib beramiz, 4 ga 64 taligini. Bunisini 1 milyon
60 ming so'mga to'g'ri keladi. Ancha yengilladi mana 1 million 60 ming so'mga. 100 dollar emas, 1 million 60 ming so'm. Bundan tashqari ko'pchilik so'ragan Smart 6lar olib kelib qo'ydi 3.64 taligini. Buni ham narxlari ancha arzonlar. 105 dollar so'mga aytaymiz, so'mga 1 million 210 ming so'mga to'g'ri keladi. Bunimiz mana 6 Smart 6 95 dollarga sotganmiz, hozir 92 dollarga tushib qoldi. So'mga aytganda 1 million 60 ming so'm bo'ladi. Bundan tashqari Redmi, Samsung barcha telefonlarimiz bor. Asosan bugun Infinix telefoniga video qilganimiz uchun bu ancha arzonlagan narxlar. Iloji boricha arzon narxlarda qilib beramiz. Pochta ham ichida xizmati bemalol, bepul xizmat. Iloji boricha hali oldindan tashlaversanglar pulni, keyin chiqarib beramiz. Kimdirlar telefon qiladi, chiqarib yuborsangiz, bizga unaqaga sharoitimiz yo'q. Pochta bilan ishlaymiz. Biz o'zimiz odamimiz yo'q pochtada. Borib ko'rsatib sizdan telefonni ko'rsatib pulni qabul qiladigan odam. Iloji boricha Telegramdan bog'lansanglar, agar telefonni mobodo ko'tara olmay qolsangiz, bemalol agar kelsanglar, Sharxonimiz o'zi do'konimizni shu narxlardan ham iloji boricha yengilroq qilib beramiz. Dastavka xizmatlarini chiqarib yuboramizda. Ay Sharxonlik bo'lsanglar yoki Andijonni shu bizga yaqin zonalarda bo'lsanglar, ancha yengil qilib beramiz. Garantiya bu telefonlarimizga 1 yilgacha. O'zbekiston bo'ylab 12 ta viloyatga servis tushib oldi. Hozirgi kunda o'zimiz Andijonda 2 ta joyda Asakaga uje joylashib bo'ldi servis. Bundan tashqari boshqa tumanlarga ham joylashyapti. Bemalol ofisialni servislar joylashgan. O'ylanmasanglar bo'laveradi. Kimdirlar zapchasi bormi deb so'raydi. Servisda albatta bor. Bizda hali do'konlarda bo'lmasa ham servisda bor. Manzil Sharxon shahri Makro supermarketining 2-chi qavatida joylashgan. Mobile City 18-chi do'kon. O'zimizning do'kon Mobile Store. Kelaverasizlar, hammalaringizga rahmat, sog' bo'lasizlar.